Assalomu alaykum. Men 47-umumiy o'rta maktabining 5-sinf o'quvchisi Azatbekova Xalida. Biz elimizdagi ahvol sababli onlayn dars o'tyapmiz va tunu kun biz bilan birga bo'lgan ustozlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sinf rahbarimiz sevimli Shermetova Tamara rahbarimga katta rahmat va 47-o'rta maktabning rahbarligi Luiza Malabayeva Karamat zavuchimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va o'quvchi yigitlarimizni, azamat o'qituvchilarimizni G'alaba bayramining 75 yilligi bilan tabriklayman. Shirin so'zli, kulib turgan ustozlarimizni sog'indik. Shoh-shodon yurgan o'quvchilarni sog'indik. Maktab, biz seni sog'indik. Bizni kut, biz albatta seni bag'ringga qaytamiz. Biz bilan birga uyda qoling, onlayn dars o'ting.